Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bizning video roliklarimizni tomosha qilayotganlaringiz uchun katta rahmat. Kanalga a'zo bo'linglar va har bir videolarimizga like bosish esdan chiqmasin. Zero siz bosgan like videolarimizni ommaga keng tarqalishiga yordam beradi. Yana bir bor bizni qo'llab-quvvatlaganlarga katta rahmat. Sog' va salomat bo'lishga majbursizlar. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlarga bir ibratli bir hikoya bermoqchi edim. Hozirgi yoshlarimizda ko'p uchraydigan bir muammo haqida, ya'ni men baxtsizman, baxtim yo'q, omadim yo'q deb hozirgi ko'pchiliklar shunaqa gapni aytadi-yu, o'shalarga tegishli. Bir 10 minut vaqtlaringni olaman. Ekran qarshisiga yaxshilab o'tirib olasizlar degan umiddaman. Yaxshilab o'tirib olinglar. Va hozirgi hikoyamni iloji boricha oxirigacha eshitishga harakat qilinglar. Bu juda ham kerakli mavzu. Bismillahir Rohmanir Rohim. Bir yigit otaxon bir otaxon bor ekan. Qadim zamonlarda, o'sha davrda u otaxonning bir o'g'li bo'lib, nuqul men baxtsizman, omadim yo'q deb o'zidan o'zi xafa bo'lib, biror ish ham qilmas ekan, biror ishga qo'l ham urmas ekan-da, xullas shunday yurar ekan. Xafa bo'lib, dunyodan xafa bo'lib yurar ekan. Bir kuni ota buni ko'rib o'g'liga aytibdi. O'g'lim, bir donishmand bor. Shuni oldiga borda shu savolingni ber, shu savolingga o'sha odam javob beradi va senga nima qilishni o'zi o'rgatadi debdi. Va o'g'lini o'sha zamonning eng buyuk bir donishmandini oldiga yuboribdi. O'g'il yo'lga tushibdi. 40 kecha 40 kunduz yurib, bir tepalikning ustiga chiqqanida o'sha donishmandning qasrini ko'ribdi. Endi qasrim juda katta bir qasr ekan. Saroy, shohlar yashaydigan bir saroy ekan. Haligi qasrga kirib boribdi. Kirib borsa, hovlisida bir to'p odam to'planib turgan ekan. Ancha odam ko'pgina. Qarasa, hammasi suhbatlashib navbat kutib turgan ekan. Va nihoyat oradan bir vaqt o'tgandan keyin haligi yigitni ham vaqt navbati kelibdi. Ya'ni donishmand oldiga kirish navbati kelibdi. Haligi salom berib donishmandning oldiga kiribdi. Donishmandga salom berib unga shu o'zidagi bo'layotgan o'zgarishni aytibdi. Shundaligi donishmand, o'g'lim, hozir senga tushuntirishga meni vaqtim yo'q. 2 soat senga muhlat. Shu saroyimda aylanib, barcha joylarini aylanib, barcha go'zalliklarini tomosha qilib, 2 soatdan keyin oldimga kelsang, senga maslahatim bor, keyin aytaman dedi. Va qo'liga bir qoshiqni berib, ichini yog' bilan to'ldirib, shu yog'ga e'tiborli bo'lgin, yog' to'kilib ketmasin. Qanday quygan bo'lsam, o'sha holatda yana meni oldimga 2 soatdan keyin qaytarib kelasan. Bir saroyni tomosha qilib, kayfiyatingni ko'tarib kelgin deb hali yetti chiqarib yubordi. U yigitdan qo'lida yog', qoshiqda yog' bilan 2 soat saroyda aylanib, haligi donishmandning oldiga kelibdi. Donishmandning oldiga kelibdi va haligi inson so'rabdi o'g'lidan, haligi yigitdan. Qani, saroyimni tomosha qildingmi? Ha, tomosha qildim. Bog'imdagi gullarni ko'rdingmi? Qara qanday chiroyli. Hovlimdagi gullarnichi. Kutubxonamni ko'rdingmi? Saroyimni kattaligini qara, kattaligini va devordagi naqshlarni, unga tushirilgan yozuvlarni,
suratlarni ko'rdingmi? Deb so'rabdi. Shunda haligi yigit bor e'tibori yog'da bo'lganligi uchun, qoshiqdagi yog'da bo'lganligi uchun saroyni atrofdagilarga e'tibor bermadim, lekin saroyingiz juda ham katta ekan deb aytibdi. Shunda donishmand haligi yigitga yana 2 soat muhlat berib, endi bu safar juda ham e'tibor bilan saroyni tomosha qilishni, butun bir saroyni xohlagan yeriga kirib tomosha qilishni aytibdi. Va yana o'sha qo'liga qoshiqni tutqazib, yog'ni quyib jo'natib yubordi. Bu safar bo'lsa yigit saroyni barcha joylarini aylanib, hech qanaqa joy qolmadi. Xullas 2 soatda butun saroyni aylanib, barcha joylarini ko'rib, xursand bo'lib, kayfiyati ko'tarilib, haligi donishmand oldiga kepti. Va haligi donishmand so'rabdi: "O'g'lim, saroyni ko'rdingmi? Shu men aytgan gullarni, bog'larni, kutubxonani, saroyimga devorlarga tushirilgan naqshlarni ko'rdingmi?" deganda haligi yigit ichidagi bor g'ubori, ya'ni xursandchiligi bilan tasavvuridagi xursandchiliklari bilan so'zlab beribdi. Otaxonga: "Ko'rdim, saroyingiz unday ekan, bog'ingizdagi gullarni ko'rdim, bunday ekan. Kutubxonalarni ko'rdim, kitoblaringiz juda ham zo'r, unday ekan, bunday ekan." xursand bo'lib aytib beribdi. Haligi otaxon kulib: "O'g'lim, yaxshi, hamma narsaga e'tibor beribsan, kayfiyating ko'tarilibdi, xursand bo'lsan. Lekin men omonat qilib topshirgan yo'q, qani?" debdi. Shunda haligi yigit qo'lidagi yog' idish esiga tushib ketib, shunda qo'lidagi yoqqa qarasa, yog' yo'qmish. Qoshiqdagi yog' to'kilib tamom bo'lgan. Shunda haligi yigit xomush bo'lganida haligi otaxon donishmand kulibgina, kayfiyati tushunmay kulibgina o'g'li haligi yigitga aytibdi: "O'g'lim, ko'rdingmi? Agar inson butun dunyoni qalbidagi g'usur bilan, qalbidagi g'am anduh bilan tomosha qilsa, dunyoni go'zalliklarini ko'rmay qoladi. Ya'ni sen boyagi qo'lingdagi qoshiqqa butun e'tiboringni qaratganing kabi, agar dunyoni bor go'zalliklarini, Alloh yaratgan mo'jizani borligini qanday bo'lsa o'sha holatda asl ko'rinishda ko'rishni xohlasang, o'sha qo'lingdagi yog'ni, men omonat qilib topshirgan qo'lingdagi yog'ni unutganingdagina sen dunyoni asl go'zalligini va asl mo'jizani ko'rasan" deb javob bergan ekan. Endi azizlar, bu tush hayotimizda ham xuddi shunday. Masalan, rizqingizda kamchilik bor, pul topishingiz kerak. Shu g'am bilan ishga borasiz, shu g'am bilan uyga kelasiz, shu g'am bilan tong ottirasiz va shu g'am bilan uxlaysiz. Siz shu g'amni orqasida, shu g'amni izida yurganingiz uchun ham siz dunyoni go'zalligini, dunyoni qanday mo'jizakor ekanligini bilmaysiz va his qila olmaysiz. Siz ana o'sha tashvishlarni unutganingizdagina, o'sha g'am g'ussalarni, o'sha pul topish ilinjida yurganingizda, qalbingizda og'riq bormi? O'sha og'riqni his qilganingizda, qayerda jarohatingiz bor yoki bir dardingiz bor, o'sha dardni unutganingizdagina siz asl dunyoning mo'jizalarini va dunyoning haqiqiy go'zalligini o'shani esdan chiqarganingizdagina ko'ra olasiz" degan ma'noda haligi donishmand haligi yigitga
chiroyli javob berdi. Va yigit o'sha kundan boshlab dunyoning bor go'zalligini o'zini qalbidagi qusurni unutgan holda ko'radigan bo'ldi. Shunaqa gap. Biz ham xuddi shunaqa bo'lishimiz kerak. Dunyoning asl go'zalligini, dunyoning asl mo'jizasini qalbimizdagi jarohatni unutganimizdagina ko'ra olamiz. E'tibor uchun katta